Tina Hinchley'nin Wisconsin ştatıdaki ferması da pandemiyaga qaramasdan sigirlarni sog'ish tartibi o'zgargani yo'q. There is a huge demand. Bu fermada sog'ib olinadigan sutning 90% Wisconsin'dagi pishloq ishlab chiqaruvchi korxonalarga yetkazilar edi. Ammo koronavirusni to'xtatish bo'yicha choralar deyarli barcha sanoatlarga birdek ta'sir ko'rsatdi. Aksar joylari yopiq. Restoran, maktab va universitetlar pandemiya tufayli yopilgandan keyin mana shu kabi tijoriy xaridorlar uchun katta miqdorda pishloq ishlab chiqarish ham to'xtadi, deydi Hinchley. Uning aytishicha, oziq-ovqat sanoati iste'molchilarning to'satdan o'zgargan xatti-harakatlariga moslashishi uchun vaqt kerak. Masalan, hozir porsiyalangan, qadoqlangan pishloqqa talab katta. It's going to take time before there's a conversion. 18 kilogrammli ulgurji sotiladigan pishloqni donalab sotish yoki sariyog'ni iste'molchi uchun qulay miqdorda chakanalab sotishni yo'lga qo'yish vaqt talab qiladi, deydi fermer. Maydalangan pishloqni 3-4 kilolab oladigan iste'molchilar kam. Ko'pchilik do'konda yarim kilolik qadoqni qidiradi. Buni yo'lga qo'yish uchun esa boshqacha uskuna kerak. Mavjud jihoz bilan kichik qadoqli ishlab chiqarishni boshlay olmaysiz, deydi Mark Stevenson. U Wisconsin universitetida sutchilik sanoati va qishloq xo'jaligi bo'yicha mutaxassis. Mahsulotni ishlab chiqariladigan joydan bugun kerakli joyga yetkazish katta o'zgarishlar talab qilmoqda, deydi Stevenson. Shu bois ba'zi mahsulotlar rastida bo'lmasligi mumkin, ammo bu vaqtinchalik holat. Oziq-ovqat avvalgi miqdorda ishlab chiqarilyapti, muammo logistikada, deydi mutaxassis. Illinois shtatidan Amerika ovozi bilan Skype orqali gaplashgan fermer Brian Duncan cho'chqa go'shti bilan muammo yo'qligini aytadi. Yaqinda Janubiy Dakotadagi go'sht kombinatida 200 ishchi virusni yuqtirgach, korxona yopildi. Mahsulot 500 dan ziyod fermerlardan sotib olinar edi. Ayrim korxonalar vaqtincha ishdan to'xtagan bo'lsa-da, AQShda go'sht mahsulotlari yetarli, deydi Duncan. So I would still be confident suppliers or packers. Ta'minot tizimidagi uzilishlar uzoqqa cho'zilmaydi. Rastalarni go'sht mahsulotlari bilan to'ldirish uchun yetarli quvvatga egamiz. Uzilishlar mahalliy darajada bo'ladi. Mahsulotni do'konga vaqtida yetkazish tizimi yo'lga tushsa bo'lgani, deydi fermer. Tina Hinchley ham mahsulot miqdori emas, uni qadoqlab yetkazish muammo ekanini aytadi. Hozirda fermamiz aksincha keragidan ortiq sut ishlab chiqarmoqda, deydi u. Karantinning ilk kunlarida turli xil mahsulotlarga oshgan talab hozirda normallashgan. Biroq yirik mijozlar mahsulot olmayotgani sababli fermalar ishlab chiqarishni kamaytirishga majbur. Yangicha ish usullariga o'tyapmiz. Vaziyat bir oy oldingidan ancha farqli, deydi Hinchley. Karantindan oldin amerikaliklar restoranlarda ko'proq pul sarflashardi. Endi esa raqamlar boshqacha. Ishlab chiqaruvchilarga moslashish uchun vaqt kerak. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.